Koronavirus iroqliklarni oilasidan ayirmoqda. Men virusni onamga, otamga, aka-uka va opa-singillarimga yuqtirdim. Siz buni tushunmaysiz. Mening o'zim, uni men o'ldirdim. Onamni men o'z qo'lim bilan o'ldirdim. Onam toza uyda edi. Uyga virusni men olib keldim. Hammasi shifoxonadagi ishimni deb bo'ldi. Iroq cho'lida yangi qabriston kengaymoqda. Bu yerga 3000 dan ortiq koronavirus qurboni dafn etildi. Go'rkovlar, ko'ngillilar. Ular IShIDga qarshi tuzilgan Iroq xalq safarbarlik qo'shinlari harbiylari. Ammo hozir ular yangi ko'rinmas dushman bilan yuzma-yuz kelganlar. Ular qurollarini niqob va dezinfeksiyaga almashtirishga majbur bo'ldilar. Rahimallohu man qara suratul Fatiha qablaha as-salatu ala Muhammad va ali Muhammad. Bag'dod shifoxonasiga qarindoshlarga ruxsat berilgan. Jamilaning o'g'li 10 kundan buyon onasining yonida. Ahvoli og'irligidan tovonidan qon oldik. O'g'li ham test qilingan, ammo hali natijasi chiqqani yo'q. Bu uning onasi. U onasi uchun jonini berishga tayyor. Hamma ham shunday qilgan bo'lar edi. Iroqda onalar juda qadrlanadi, otalar ham. Shunday ekan, joni uzilayotgan paytida bolasi yonida bo'lishi kerak. ابنائهم صفهم يعني ميتنى مورغدان yaqinlari olib chiqishlari lozim. O'likxona xodimlaridan koronavirus qurbonlariga tegmaslik talab qilinadi. Shu jasad chindan ham sizning yaqiningiznikimi? Qopni oching va yuziga qarang. Safo taksi haydovchisi bo'lib ishlar edi. Hozir u jasadlarni qabristonga tashidi. Boshim va oyog'imda og'riq paydo bo'lgan. Yaqinlarim aytishadi. Ularga kasalman deb aytgin, men yo'q deyman. Bu cho'lga qatnaydigan o'nlab tez yordam avtomobillaridan biri. Qabr tosh ustalari ulgurishmayapti. Yuzlab toshsiz qabr sahro qumi ostida qolgan. Jumladan Jamila Alining qabri ham. Jamila Ali biz tasvirga olgandan 4 kun o'tib olamdan o'tdi. Allohumma inna nas'aluka fid dunya. Qarindoshlar va harbiylar janoza namozida. Harbiylarning yangi ishi jasadlarni ko'mish. Bu xavfli ish, ammo ular o'zimizning odamlar, qarindoshlarimiz. Shuning uchun bu bizning burchimiz. Xuddi IShIDga qarshi urushganimizdek, hozir yashirin dushmanga qarshi kurashayapmiz.